Bu nima o'zi? Buncha xunuk sumka bo'lmasa? Salom, sizlarni ko'rganimdan xursandman. Oliy hazrat qirolicha, biz bu ayollarni changalzordan tutib oldik. Taqdirini o'zingiz hal qilishingiz uchun huzuringizga olib keldik. Nima dedi? Tik turg'izinglar. Qani bir ko'raychi. Juda g'alati ayollar ekan. Bunaqasini hecham ko'rmaganman. Bu nima? Voy, Bittasini iyagida hatto jun ham bor ekan. Uy, qanday jirkanchlik. Oliy hazrat qirolicha. Jim bo'l, pastkash qizaloq. Senga gapirishni kim qo'yibdi? Biz ayol emasmiz. Nima? Ya'ni erkakmiz, tushundingizmi? Erkaklar? Yoki shunga yaqinroq. Erkaklar? Osmonlarga shukur! Ma'budlar duolarimizni eshitib bizga ikkita erkak yuboribdi. Nihoyat naslimizni davom ettiradigan vaqt keldi. Ularni muqaddas juftlashuv kulbalariga olib boringlar. Nima? Nima?